Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Quvonchli xabarni sizga yetkazamiz. Mo'min Oripovning bevasi Kamola Aripova qiz farzandli bo'ldi. Bu haqda u Instagram sahifasida ma'lum qildi. Alhamdulillah, Allohim o'zinga beadad shukr. Yana bir karra onalik baxtiga muyassar qilganing. Bergan taqdiringa mingdan ming shukr. Barcha yaxshi tilaklar bildirganlarga tashakkur deb yozib qoldirdi Kamola Aripova. Ko'pchilik Kamola Aripovani turmush qurganidan xabari yo'q ekan. Kamola Aripovaning muxlislari qachon turmush qurganiga qiziqqan va Kamola Aripovaga murojaat qilishgan. Kamola Aripova esa 2 yil avval turmush qurganini aytib o'tgan. Eslatib o'tamiz, Kamola Aripovaning birinchi turmushi, ya'ni Mo'min Aripovdan Bilolxo'ja ismli o'g'il farzandi bor. Mana salkam 10 yildan buyon Kamola Aripova oila qurmadi va ayol boshi bilan farzandini voyaga yetkazdi. Hozir esa u oila qurgan baxtli hayot kechirmoqda. Yomon fikrga borganlar va yomon fikrlaganlar. Albatta, barcha narsani yaxshi tarafini ko'rishga harakat qiling. Yolg'izlik yaratganga xos. Biz esa Kamola Aripovaga uzoq umr, baxt, saodat, oilasi, baxtli turmushi bilan qo'sha qarib yashashini jin dilimizdan tilab qolamiz. Bundan-da ko'p farzandlarga ega bo'lib, doimo baxtli hayot kechirsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.